Vasihasi bor endi. Hoji aka, mana shu yerlar to'g'rimizda, mana bu yerlarda. Voy jalil, nimadir bo'ldi shu yerda. Yo'q, bani shogird. Yo'q, жизнь. А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть. Mol qani? Mol qani? Mol yo'q, tovuq bor. Tovuq bor ekan. Qayerda? Manga qara, ey xo'rozvoy, qaysi biringsan? Tovuqlaringga aytgin, kuniga 10 ta tuxum tug'ib qo'ysin. Tushundingmi? Bo'lmasam grill qilaman. Hoji aka, bu ne eshitamiz, bu darmaydi. Bu uyiga ne deb javob beramiz buni? Mana qarang, индийский kinolarda haligi shunaqa voqealarda yana tokirdirib ko'radi-yu. Biz tokirdirib ko'ramiz. Давай. Qo'shin, hoji aka. Nima bo'ldi ekan bular, bir ko'ray qani. Men bozorga ham borishim kerak edi. Yeyin og'a. Kim edi bu? Sardor. Bu sana ne ishlatdi? Ne? Ye? Bu ahvol, bu arab Nima bu? bo'libsan. Sardormi bu? Nima bo'ldi bunga? Bu yerda Nima deydi bulaq bu? bulaq deyapti, tushunmayapman. Sardorjon, Yo'q, o'zingiz o'zim deb bunday aylanchi. Ye, arab bo'lib qoptimi? Mustafa, nima bo'ldi bunga? E, sho'p deyapti, bu so'kyapti bu hozir. A, sizga hech narsa qilmagan-ku, mana tupa tuzib turibsiz-ku, nima bo'ldi bunga? A, manga hech narsa qilmaydi, faqat siz yozib bermasangiz bo'ldi. Nimaga yozaman? Nima, biron ayb ish qilganmisizki? Yo'q. A, bu 7 ta tovug'ingiz bor-ku. Ha, mana turibdi-ku tovuqlarim shu yerda, xudo xohlasa. Shu 5 ta qolgan. Ey, rostdan 5 ta qo'ygan. 1 2 3 4 5. Buni ikkitasi qani? Ha, iftorlik qilib bering dedim. Iftorlik qilmaganingizga ikkitasini grill qildik. Чё-то bir rost gapirishni boshladi. Shu yeb ichdik, grill qildik, maza bo'ldi. Undan keyinchi? Undan keyin 40 xalta sement oldik, esizdami? Ha. Ana shuni 20 xaltasini birga yeb ichdik. A, undan keyin 20 xaltasi turibdi deb o'ylaysiz. Kamayib qopti-ku. 10 xaltasini ham yedik. Ha, bu электрика sim oldik, esingizda bo'lsa, 300 metr. Ha. Siz nima deb o'ylaysiz? O'sha 300 metr ketadimi shu yerga? Ha, ketmaydi. Bu yerga 150 metr ham yetib ortadi. Biz 150 metrni yeb ichdik. Menga qarada sen bola. Nimalar qilib yuribsan? Yana nimalarni olding? Menga bir boshdan havasini aytchi. Yo, hoji aka, hozir mana bu qo'lchangizni ushladingiz-ku. Xo'sh, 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 xo'sh. Ana shuni uring, shu jag'ini chiqib ketsin ichidan. Uraman hozir. Bo'ldi, men yozaman, keyin расчет qilamiz. Ha, yo'q, to'xta unda. Ustamon, mana qarang. Siz o'zingizni bosing. Men sizni urushga ushlaman. Просто yoqangizni to'g'irlab qo'yapman. Yo, onasini emsin. Bularga qo'shilib qamalib ketaman. Bir nima qilmasam bo'lmaydi. Ey, bor, darmay, naroqda tur, gaplashaman ustang bilan. Ey, yana keldi bu vilaq vilaq deb. Ey, Dice la barda sti sa felice la.